Yubka kiygan erkaklar deb sallaga aytganda shunda, to'g'rimi? Yoki kiyib ko'rasanmi yoshligingni, opangni-yu onangni лифчик, emchak xaltasini taqib, trusigiga taqlid qilib. Erkak qolmabdi mani efirimga. Piter qaysi metro, nima ishingiz bor qayerda turishim bilan? Qiziqmang. Erkak qolmabdi efirimda. Ayanchli ahvolga biz. O'zi kema cho'kibdi. So'kmasdan yozinglar, hurmat, erkak qolmabdi dedim. Hurmat qilmasin mani, o'zini hurmat qilsin, kim bo'lsa ham, menga похуй. Menga нахуй kerak emas hurmati. Hurmatiga qo'yib qo'ygan joyim bor. Obbo, bir minut sabr qilasiz, yo'q. Salom, Javohirbek, salom, yaxshimisiz? Xudoga shukur, yaxshi. O'zi qanaqa? Rahmatulin. Rustam, приветик, qalaysiz? Man ham Piterda yurgandim. Yuravering. Yoqdimi Piter? Yoki yashaysizmi yo ishlaysizmi necha yillardan beri? Yaxshi, Xudoga shukur. Yaxshi bo'ling. Просто erkak kamayib ketyaptimi deyman-da. Hademay qizil kitobga kiritilasizlar. Hozir hamma yubkaga qiziqyapti. Ko'tkazga nega o'sirib yubording? Firdavs Ismatov. Saniyam onang tirikmi yo fohishami onang? Yoshga kelasanmi? Onangni запал ga ushlaganmisan, Firdavs? Do'stim bormisiz, do'stim bormisiz? Borman. Assalomu alaykum. Yo'q, rahmat, do'stim. Xudodan qo'rq, Xudodan qo'rqsa bunaqa yozmas, qo'rqmaydi. Povur qiziga qalaysiz, zo'rmi Ali? Assalomu alaykum. Qachon chik nima chiqdingiz? Qayoqqa qayerga chiqaman? Nima bo'ldi birpasda? Bilmayman, erkak qolmabdi deb efir ochganman, bilmayman. Yo yubka kiygan erkaklar kirsin deb efir boshiga qo'yganman man, esimdan chiqib. Anaqa trans sifat erkaklar kiribdi, Firdavsga o'xshagan. Firdavs, agar Xudodan qo'rqmasang, Xudo sani ilohim jazoyini bersin. U dunyoying ham, bu dunyoying ham kuyib ketsin. Mana shu bu dunyoda ham mazmunsiz hayotda yasha. U dunyoda ham oxiratingda biron savobing bo'lmasin. Borar joying do'zax bo'lsin. Bu kuningdan o'lganing yaxshi, yashagandan ko'ra. Maqsadsiz, bema'ni inson emas, itsan. Eshaksan, shayton sifatsan. Sifating shu. Bo'xton qilish deyildiki, gunohlarning eng kattasi deyildi. Tuhmat emas, bo'xton qilish. Hozir menga bo'xton qilib yozibsan, ha mayli, Xudo ko'rib turibdi-yu. Kechirilmas gunohlarga kiradi. Как будто san shirk keltirish ham katta gunohlarga kiradi. Shirk keltirish, bo'xton qilish. Bular Xudo kechirmaydi bularni. Значит, sani borar joying aniq. San Xudodan qo'rqmaysan. Xudoni tanimaysan chunki. Qo'rqishing uchun tanishing kerak. Onang pux bosib, iflos nas bosib yurgandan ko'ra shu salgina bilim bermabdi-da san pidarazga. Tashla. Videosini tashlaymi deydi, harom iflos nasdan paydo bo'lgan. Chiq efirimga mayli. Davay chiqchi. Harommi mani nasligimni qayerdan bilasan? Chiq, harom. Cho'chqani spermasidan bo'lgan iflos, chiq efirimga. Nima chiqmayapsan? Nomeringni san bilan yotgan ekanman, Firdavs. Nomerni qo'taqdan so'raysanmi? Yolg'onchi. Palakat, nas. San bo'lgan joyi ham palakat bo'lsa kerak, menimcha. Onangni videosini dadangga tashladim. 10 tasini ichiga qolib ketgan запал. Mani efirimga bunaqa мусор, iflos, isqirt, onasi fohishalar kirishi shart emas, manimcha. Astaroqligim joy beringlar bularga, Joker, onangni. Johir заебал, блядь. Kirganimdan itdek qolibdi. Нихуя себе. Настроение mni buzib tashladi. Pulni beramiz, tavba qildim. Erkak qolmabdi. Buzilibsiz. Ha-da, shunaqa bo'libman. Erkak qolmabdi просто. Удалить qiling marazni. Marazni удалить qildim. Salom qalaysiz? Salom, yaxshi. Emas unchalik. Просто man siqilib turibman. Erkak qolmabdi deb. Shuncha gap qayoqqa ketadi. Shuncha efirga o'tirib faqat yaxshi gaplarni gapirishga harakat qilaman. Shungayam baribir itdek qopadi. Nahotki shunaqa erkaklar bor, sizlar ham erkak deb o'zlaringni tan olganmisizlar, нахуй, бля, bunaqa erkaklikdan. Undan ko'ra trans bo'lib yubka kiyib yashagan yaxshi. Manimcha shunday. 1-2 so'm pul topib onangga berganing yaxshi, foydang tegadi. Man bor do'stim. Man siz do'stingiz ham emasman, dushmaningiz ham emasman. Ey og'ir polislar. Mayli, bilmaysan qanday kayfiyatda tushdim. Ertaklar bor, faqat erkak sifatida erkaklar ko'paygan so'zni gapingiz ayrimlarga tegishli. Erkaklar bor. Ayrimlarga tegishli, siz o'ziga olmagan bo'lsangiz, sizga tegishli emas. Agar siz o'ziga olgan bo'lsangiz, sizga ham tegishli. Okay? Anu trяпка ham o'ziga oladi-da namni. Erkaklar bor faqat san amsan Abdulla san transsan Abdulaziz. Har safar yozasan shunaqa yomon gaplar. San ham Xudodan qo'rqasanmi? Просто откровение gapir. Xudodan qo'rqasan. Bu Xudo borligiga ishonmaysanmi? Manimcha Xudo borligiga ishonmaysan. Hay, dollar, voy. Alo, menga nima so'kding? Alo. Menga nimaga so'kding? Nima sani? Qachon so'kdim sani? Nima deding? Keyin so'kkanman.